Assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi videoda atom bombasining yaratilishi hamda AQSh harbiylari tomonidan Yaponiyaning 2 shahriga atom bombasining tashlanishi tarixi haqida so'z boradi. Roqparosa 75 yil avval, 1945-yil 6-avgust insoniyat tarixidagi eng dahshatli voqealardan biri sodir bo'lgandi. Shu kuni inson birinchi va hozirgacha oxirgi marta xuddi o'zi kabi insonlar qirish, shaharlarni vayron qilish uchun yadro qurolidan foydalangan. AQSh harbiylari 2. jahon urushi yakunida Yaponiyaning 2 shahriga atom bombasi tashlagandi. Xirosima va Nagasakining bombalanishi insoniyat tarixida yadro quroli jangovar maqsadda qo'llangan yagona holat bo'lib qolmoqda. AQSh qurolli kuchlari ushbu quroldan foydalanib, 2. jahon urushiga uzil-kesil nuqta qo'ygandi. 1939-1945 yillar oralig'ida bo'lib o'tgan 2. jahon urushining ko'lami nihoyatda katta bo'ldi. Bu urushda o'sha paytda yer yuzining 80%iga egalik qilib turgan 73 mamlakat ishtirok etadi. Bu urushning eng kulminatsion nuqtasi o'zi shundoq ham yengilay deb turgan Yaponiyaning 2 shahriga AQSh harbiylari tomonidan atom bombasi tashlangani bo'ladi. Bu dahshatli ish oqibatida Xirosima va Nagasaki shaharlari batamom vayron bo'ladi. Aholisining katta qismi halok bo'ladi. Tirik qolganlar esa radiatsiya natijasida nogironga aylanadi. Bugun o'sha voqeaga 75 yil bo'ladi. Bugun tarixiy faktlar dunyodagi ilk atom bombasini AQSh olimlari yaratganini tasdiqlasa ham, aslida olamshumul kuchga ega bo'lgan bomba yaratish ishlarini birinchi bo'lib nemis olimlari boshlagani ham ayni haqiqat. 1945-yilning 16-iyulida New Mexico shtatida Manhattan loyihasi doirasida dunyoda ilk marta Trinity yadro quroli sinovdan o'tkazilgandi. Muvaffaqiyatli sinov Yaponiya shaharlariga bomba tashlashga turtki bo'lgandi. 1939-yilda Germaniya armiya bo'linmalari boshqarmasida yadro fizikasida nom qozongan taniqli olimlar ishtirokida maslahatlashuv bo'lib o'tadi. Unda atom bombasini yaratish masalasi muhokama qilinadi. Muhokamada atom bombasini yaratish ishlari nihoyatda qattiq sir tutilishiga kelishib olinadi. Ammo oxir-oqibat nemislar atom bombasini yarata olishmaydi. Buning sababi shundaki, Germaniyada atom bombasini yaratish ustida ishlar boshlangan. 1939-yilda bu davlat o'zining mukammal armiyasi bilan Yevropaning turli davlatlarini birin-ketin bosib olayotgan va Gitler zafar og'ushida mast bo'lib yurgan paytlar edi. O'shanda o'zi shundoq ham Yevropani osongina zabt etayotgan Germaniya armiyasiga yana qandaydir yangi qurol juda ham zarur emas degan xulosaga kelingan. Keyinchalik Gitler SSRga hujum qilib, 1942-yilning kuziga borib, nemislar ortga chekina boshlaganda yangi qurol yaratishga kech bo'lgan edi. Nemislar SSRga bostirib kirganidan so'ng, ularning vahshiyliklari misli ko'rilmagan darajaga chiqadi. Ayniqsa, yahudiylarga nisbatan qilinayotgan xunrezliklarning cheki yo'q edi. O'sha paytda Germaniyada nafaqat atom bombasi yaratish ustida ishlayotgan olimlar, balki yana ko'plab boshqa sohalar bo'yicha nomi chiqqan olimlarning aksariyati yahudiylar edi. Atom bombasi yaratayotgan olimlar dahshatli qurol yaratilsa, bundan eng birinchi navbatda o'zining millatdoshi bo'lgan yahudiylar jabr chekishini inobatga olishi aniq edi. Shu sababli atom bombasi ustida ishlayotgan olimlarning ayrimlari ishni to'xtatadi va nemislarning jazosiga yo'liqadi. Ayrimlari esa xorijga qochishga muvaffaq bo'ladi. Natijada Berlin zabt etilib, Germaniya taslim bo'lguncha bu mamlakatda atom bombasi yaratilmaydi. AQShda atom bombasi yaratish Manhattan rejasi deb nomlangan va bu loyihaga o'sha paytda misli ko'rilmagan darajadagi 2 milliard dollar mablag' sarflangan. Bugungi kursda bu mablag' qariyb 22 milliard dollarga teng bo'ladi. AQShda atom bombasini yaratish ustidagi ishlar Roosevelt prezidentlik qilgan yillarda boshlangan bo'lsa ham, bu qurolning yaratilishi va sinovini ko'rish unga nasib etmaydi. 1945-yil 12
aprelda prezident Roosevelt 63 yoshida vafot etadi va uning o'rniga vitse-prezident Harry Truman AQSh rahbari bo'ladi. Ikkinchi jahon urushida AQSh hududida harbiy harakatlar o'tkazilmagan bo'lsa ham, aynan Yaponiya bilan kechayotgan urushda tezroq yengib chiqish uchun Truman atom bombasi tezroq yaratilishini xohlar edi. 1945-yil 17-iyulda SSR, Buyuk Britaniya va AQSh rahbari o'rtasida Yevropaning kelajagi masalasida o'tkaziladigan Potsdam konferensiyasida Truman yangi bomba bilan Sharqiy Yevropani to'liq egallab olgan va u yerda sotsialistik rejim o'rnatishni reja qilayotgan Stalinga ta'sir o'tkazishni reja qiladi. 1945-yil 16-iyul kuni Truman o'z delegatsiyasi bilan Potsdamga borib joylashgan kuni AQShning Nyu-Meksiko shtatidagi poligonda dunyodagi ilk atom bombasi sinovi muvaffaqiyatli o'tkaziladi. Yangi turdagi bombaning portlash kuchi 21 kilotonna trotilga teng bo'ladi. Sinov muvaffaqiyatli o'tgani haqida o'sha zahoti yo'q Truminga xabar beriladi. Potsdam konferensiyasi davom etar ekan, Trumin unda gegemonlikni qo'lga olish va Stalinni popugini biroz pasaytirish maqsadida 24-iyul kuni bo'lib o'tgan uchrashuvda SSR rahbariga AQSh dunyoni larzaga solishi mumkin bo'lgan yangi qurol yaratganini aytadi. Keyinchalik Truman o'z esdaliklarida yozishicha, o'shanda Stalin uning AQSh dahshatli qurolga ega bo'lgani haqidagi gaplariga e'tibor bermagan. O'sha yerda ular bilan birga bo'lgan Buyuk Britaniya bosh vaziri Churchill esa o'z xotira kitobida o'shanda Stalin Trumanning nima deganini yaxshi anglab yetmagan edi. Men esa AQSh prezidentining yangi qurol haqidagi gapini yaxshi ilg'ab qolgandim. Oradan bir necha kun o'tib, Yaponiyaning ikkita shahriga o'sha bombalardan tashlanganida u qurol Truman Stalinga maqtangan qurol ekanini bildik, deb yozgan edi. Sovet yozuvchisi Aleksandr Chaykovskiyning G'alaba siyosiy romanida aynan Truminning atom bombasi yaratilishini qanchalik ilhaqlik bilan kutgani, bombadan Potsdam konferensiyasida Stalinga ta'sir o'tkazish uchun foydalanmoqchi bo'lgani haqida batafsil hikoya qilingan. SSR delegatsiyasi safida Potsdam konferensiyasida ishtirok etgan Marshal Zhukov o'z xotiralarida Truminning Stalinga yangi qurol haqida aytganlarini eslaydi. O'shanda Stalin Truminning barcha gaplarini diqqat bilan eshitgan, uning nima haqda gapirayotganini yaxshi anglab yetgan, ammo suhbatdoshiga o'zini o'ta e'tiborsizday, masalani yaxshi tushunmaganday ko'rsatgan edi, deydi u. Bu gaplarga isbot sifatida Zhukov Potsdam konferensiyasidan Stalinning Moskvaga qaytgan zahoti huzuriga mashhur olimni chaqirib, ishlar qanday ketayotgani bilan qiziqqani haqida yozgan. Zhukov esa o'z esdaliklarida yozishcha, Truman Potsdamga Stalinga yangi qurol haqida maqtanib gapirayotgan paytda SSR ayg'oqchilari amerikaliklardan yangi qurol loyihasini allaqachon o'g'irlab kelib bo'lgan va olimlar atom bombasi yaratish ustida ishlayotgan edi. Keyinchalik ma'lum bo'lishicha, AQShda Sovet razvedkasiga xizmat qiladigan ayg'oqchilardan biri Theodor Hall Potsdam konferensiyasidan bir necha kun oldin amerikaliklar atom bombasi sinovini qachon o'tkazishi haqida Moskvaga xabar yuborgan ekan. Shuning uchun ham barchasidan xabardor Stalin Truminning yangi qurol haqidagi gaplarini sir boy bermaslik uchun e'tiborsizlik bilan eshitadi. AQShda yangi qurol sinovi muvaffaqiyatli o'tkazilgandan so'ng 1945-yil 25-iyulda Truman uni Yaponiyadagi shaharlarga tashlab, sinovni uzil-kesil yakunlash haqida maxfiy buyruq beradi. U sinovni 3 avgust kuni o'tkazish haqida buyruq beradi. Ob-havo noqulayligi yoki boshqa sabab bilan birida imkoniyat bo'lmasa, bomba 2 shaharga tashlanishi reja qilingani uchun Truminning buyrug'ida bir necha shahar ko'rsatilgandi. 26-iyul kuni AQSh, Buyuk Britaniya va Xitoy hukumati vakillari Yaponiya hukumatiga so'zsiz taslim bo'lish talabini yuboradi. 27-iyul kuni esa ana shu talab nusxasi
ko'paytirilib, Yaponiya bo'ylab samolyotlardan sochib chiqiladi. 28-iyul kuni Yaponiya bosh vaziri ittifoqchilar tomonidan yuborilgan Yaponiyaga so'zsiz taslim bo'lish talabi qo'yilgan deklaratsiyani tan olmasligini ma'lum qiladi. Yaponiya imperatori bosh vazirning qarorini qo'llab-quvvatlaydi va 31-iyul kuni imperator muhri bosh muhofiziga imperator hokimiyati har qanday vaziyatda munosib himoya qilinishi lozimligini aytadi. 1945-yil 26-iyul kuni atom bombalaridan biri Indianapolis kreyseriga yuklanib, manzil sari jo'natiladi. Kreyser atom bombasini amerikaliklarning asosiy bazasi joylashgan Tinch okeanidagi Tinian oroliga tushirib, ortga qaytayotganda Yapon floti tomonidan hujumga uchraydi va cho'ktirib yuboriladi. Unda bo'lgan 1000 nafarga yaqin dengiz piyoda askarlarining bir qismi cho'kib ketadi. Qolgani akulalarga yem bo'ladi. Keyinchalik amerikalik harbiylar Xirosimaga tashlanadigan birinchi bombaga bu Indianapolis uchun qasos deb yozib qo'yishgan edi. 1945-yil 28-iyul kuni AQSh Birlashgan Qurolli Kuchlari shtabi boshlig'i George Marshall yangi quroldan Yaponiyaga qarshi olib borilayotgan harbiy harakatlarda foydalanish haqidagi hujjatga imzo chekadi. O'sha kuni ikkinchi atom bombasi ham Tinian oroliga keltiriladi. 1945-yil 6-avgust kuni AQShning bombardimonchi samolyoti Yaponiyaning Xirosima shahriga atom bombasini tashlaydi. Bu bombaning kuchi 13-18 kilotonna trotil ekvivalentiga teng edi. Oradan 3 kun o'tib, 1945-yil 9-avgust kuni bombardimonchi samolyot atom bombasini Nagasaki shahriga tashlaydi. Bu bombaning kuchi 21 kilotonna trotil ekvivalentiga teng bo'lgan. AQSh harbiylari tomonidan 2 bomba bilan 2 shaharning batamom vayron etilgani xabarini olgan Yaponiya bosh vaziri va Yaponiya tashqi ishlar vaziri zudlik bilan ittifoqchilarga Yaponiya so'zsiz taslim bo'lishga rozi ekani haqida xabar yuboradi. Shu tariqa 1945-yil 15-avgust kuni Yaponiya taslim bo'lgani e'lon qilinadi. Va shu bilan 2-chi jahon urushi butunlay tugaydi. Yaponiyaning so'zsiz taslim bo'lgani haqidagi hujjatlar biroz keyinroq, 1945-yil 2-sentyabrda imzolanadi. Urush tugagandan so'ng Yaponiya mag'lub sifatida g'oliblarga katta miqdorda tovon puli to'laydi. Mamlakat tinch rivojlanishga o'tdi. Xirosima va Nagasaki ham qayta tiklandi, ammo bu ikki shaharda yuqori radiatsiya ta'siri saqlanib qoldi va uning ta'sirida aholi uzoq yillar turli kasalliklardan boshi chiqmadi.